Efirda oydan hayot live dasturi assalomu alaykum. Biz uchun qadrli bo'lgan aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar. Bugun dushanba, ya'ni haftaning avvali, 4-aprel. Assalomu alaykum azizlar. Mana aprel oyining ilk dushanbasi, yoki ikkinchi dushanbasi? İlk dushanbasi. İlk dushanbasida ham biz sizning xonadoningizda mehmondamiz. Azizlar, hayotimizda juda ham ko'p voqea hodisalar bizni g'ashimizni keltirishi mumkin. Ertalabdan o'shingiz mumkin. Lekin holatda ham biz o'zimizni bosib tutib olishimiz kerak. Bugun dasturimiz avvalda Shuhrat Rahmatjonovdan uzr so'ramoqchiman. Nima uchun ekanligini jamoadan boshqa hech kim bilmasin. Albatta, bu sahifani YouTube ijtimoiy sahifasiga joylaymiz. Aziz tomoshabinlar, o'sha yerda ko'rishingiz mumkin. Bizning efirimiz qanday boshlanishini. Ha, aytgancha bizning ijtimoiy sahifalarimiz ham sizning xizmatingizda ekanligini unutmang. Xususan mana ekranlaringizda namoyon bo'layotgan Oydan hayot live Instagram sahifasi, Oydan hayot TV Telegram kanali va bundan tashqari aytib o'tganimizdek YouTube ijtimoiy sahifasi ham sizning xizmatingizda. Bemalol kiring, mana shu ko'rsatuvlarimizni qayta-qayta tomosha qiling. Bu siz bilgan, siz sevgan Oydan hayot live dasturi, biz yuqori kayfiyatda dasturimizni boshladik. Aziz muxlislar, mana endi bugungi Oydan hayot live dasturimizdan qanday sahifalar o'rin olgan? Hozir qisqagina mazmunini e'tiboringizga havola etsak. Dasturimizning ilk mehmoni Salomatlik va go'zallik markazi rahbari Umida Toshxo'jayeva bo'ladilar. Bugun ularning sog'lom turmush tarzi, hobbisi va intilishlarining samarasi bilan yaqindan tanishamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Gepatit B va uning oldini olish yo'llari haqida tibbiyot fanlari doktori, professor, immunolog, virusolog Malika Xo'jayeva bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun Oydan hayot live oshxonasida Toshkent restoranining bosh oshpazi Ma'muraxon Qobilova va mezbonlar. Ular Ramazon dasturxoni uchun hazmi yengil va foydali taom tayyorlab beradilar. Assalomu alaykum Ma'muraxon, xush keldingiz. Va alaykum assalom. Dasturimizning yana bir mehmoni ijtimoiy tarmoqlarda yosh ayollar uchun foydali maslahatlar berib borayotgan shaxsiy blog egasi Adolat G'ayratova bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xush kelibsiz. Bu bugun e'tiboringizga havola etiladigan sahifalarimizning qisqagina mazmuni edi. Shunday ekan, bizni kuzatishda davom etasiz. Hozir O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti va undan keyin esa sahifalar taqdimotiga kirishamiz. Bizdan yiroqlashmang. Azizlar, tomosha qilayotganingiz Oydan hayot live dasturi, bizning ilk mehmonimiz aytib o'tganimizdek Salomatlik va go'zallik markazi rahbari Umida Toshxo'jayeva bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik Umidaxon, dasturimizga erta keldingiz. Albatta, sizni dasturimiz boshlanishidan avval kuzatib bordim. Sizdagi o'sha energiya, sizdagi o'sha pozitiv, sizdagi o'sha xushchaqchaqlik nafaqat sizda, balki butun studiyaga kelgan mehmonlarimizda, qolaversa ijodkorlarimizda ham, hattoki Barnoda ham. Menimcha sizni shioringiz mana shu erta tongni yaxshi kayfiyatda boshlash bo'lsa kerak. Lekin Shuhrat, Umidaxonam guvohi bo'lib ulgurdilar, sizning kayfiyatingiz butunlay boshqa narsadan yaxshiligini bilyapti. Yo'q, yo'q, haqiqat. O'zingizning kayfiyatingiz haqida gapirib bering, marhamat. Men har kuni, har tongni, ayniqsa mana Instagram kuzatuvchilarim bilishadi, hammaga yaxshi kayfiyat ulash uchun assalomu alaykum. Bugungi kuningiz foizli va barokatli o'tsin. Boshlangan yangi hafta, yangi kun hammangizga unumli bo'lsin deb boshlayman, chunki kunni qanaqa boshlashimiz u kunni davomi qanday bo'lishiga bog'liq deb o'ylayman. Shaxsan men o'zim aynan shu fikrdaman. Juda ham yaxshi. Mana shu odat sizga kimdan yoki kimdan o'tgan yoki qayerda o'rgangansiz? Men kimdan o'tganini bilmadim-u, lekin kitob ko'p o'qiyman. O'shanda Del Karnegini bitta kitobda treninglaridagi holat menda qolgan, o'sha kitobida o'qiganimda, agar turmush tarzingni o'zgartirish xohlasang, nima deydi, turmushi jar yoqasiga kelib qolgan insonga taklif etadi-da, maslahat beradi. Shunaqa xohlasang deydi, bugundan hayot tarzingni o'zgartir va ishdan qaytganingda darvozaxonadan har doimgidek taqillatib kirib kelmaginda, shuna darvozani ochganda "Salom jonginam, men san uchun keldim" deb ishdan kelganda portfelingni qo'lingni otgin deb maslahat beradi. Buni qarangki, ularning turmushi qayta tiklanib ketadi. Chunki kimdir otasidan, kimdir onasidan, kimdir ustozdan, kimdir esa mana shunday kitoblar mutolaasidan ham shunday yaxshi odatlarni o'ziga o'zlashtirish mumkin ekan. Juda ham yaxshi.
Va Umidaxon biz yaxshi bilamiz, siz sog'lomlashtirish va go'zallik markazining rahbarisiz. Ayting-chi, ana shu markazni tashkil etishga sizga nima turtki bo'lgan? Gapni burib yubordingiz-a? Siz baribir yetib olasiz, Shuhrat Umida. Menga to'g'risini aytsam, pandemiya sabab bo'ldi. Pandemiyada menimcha hamma uy bekalari eng katta nagruzka uy bekalariga tushdi deb o'ylayman. Meni qarashimcha oiladagi muhit, oilani umuman hamma a'zolarining kayfiyati ayol kishiga bog'liq. Uyda gapingiz bo'ldi, faqat ayol kishiligi nagruzga tushgani yo'q, erkaklarga ham tushdi. Chunki erkak kishi hech qachon uyda bu darajada ko'p o'tirmagan edi. Va ayolini shunchalik ko'p ko'tarmagan edi. To'g'ri. Shuning uchun bizga ham ko'proq nagruzka. Sizga ko'proq moralni ko'proq sizlarga. Ana shuni aytmoqchimanki, sizlardagi nagruzkani ham ayol kishi ko'tarib, sizlarning kayfiyatingizni ko'tarishiga to'g'ri keldi. O'sha paytda kulib qabul qildingizmi hamma narsani? Albatta, albatta. Nima deydi? Mana bitta shiorim bor. Har qanday holatimni ham qahqaha urib kutib olaman deb o'zimga o'zim aytaman. Yig'lab o'tirgan paytim bo'lishi mumkin. Har qanaqa vaziyatda ham aynan mana shu shiorga. Siz ekansiz, u ertalabdan boshingiz og'rib tursa, "Ha, boshim og'riyapti" deb turar ekansiz. Yo'q. Siz negativ etdingiz. Qanaqa bo'ladi endi unda? Boshim og'rib uyg'onsa, shunda ko'zimni ochmasimdan birinchi osta uyg'onadi-ku. Shunda o'zimga kelganimda, alhamdulillah, men bugun uyg'ondim. Hozir ko'zimni ochaman deb aytaman, ko'zimni ochaman va men bugun sog'lom uyg'ondim. Shuhrat, shuning uchun oilam sog'lom deyman. Kayfiyatingiz ko'pincha ko'tarinki bo'lmaydi-da, siz boshingiz og'rib, ha-ha-ha deysiz-da. Uni chi og'ingizda ham ko'tarmaydi, yolg'onni biladi-da u ham. Shuning uchun o'girsiz, uyg'andim-u desiz, o'sha uyg'onganga ha-ha-ha. Psixologlar hamma narsani yomon tarafini ham ko'rishadi, shuning uchun bunga ahamiyat bermaysiz, davom etamiz. Lekin Shuhrat psixolog emas. Buni aytib qo'yaylik. Xo'p, markaz haqida ham bilib olaylik, balki ishim chiqarqatdan bilasiz. Aynan pandemiya davrida men shu narsani his qildimki, men o'zim ishlayman, ish faoliyati bilan bandman, lekin aynan uy bekalarini his qildim. Juda ham og'ir ekan, ular uchun juda ham qiyin ekan uyda o'tirish, yana ana ertalab zavtrak, obed, ujinlardan tashqari nimadir yig'ishtirish, hammani kayfiyatiga kayfiyat ulashish bu juda ham katta nagruzka ekan. Ayol kishiga juda ham og'irlik qilar ekan. Nolik emasmi deysiz bunaqa narsalar? Qilganman, lekin men ishda ham bo'laman-ku. Ko'chada bo'laman-ku. Ozgina unutib kelaman, kayfiyatimni ko'tarib kelishim mumkin. Lekin ertalabdan kechgacha uyda o'tiradigan uy bekalariga oxiratdim. Men atrofimdagi insonlar ko'p so'rashadi-da. Har doim shunaqa pozitiv kayfiyatdasiz. Nimaga deb so'rashadi. Men har doim bitta javobim bor. Dunyoni mani ko'zlarim bilan ko'ring deyman. Aynan shu markazimni ochishimni shuni xohladimki, ayollar hech bo'lmasa bir soatgina bo'lsa ham dunyoni mani ko'zlarim bilan ko'rishlarini juda ham xohladim. Va aynan bu markazda asos qilib salomatlik, go'zallik va ruhiy go'zallikka asosiy qilib oldim. Sababi agar mana mashu narsalar ayol tashqi ko'rinishdan o'ziga go'zal bo'lsa, qomati chiroyli bo'lsa, sog'lom bo'lsa, ruhiyati go'zal bo'lsa, ruhiyati sog'lom bo'lsa, uydagi hamma a'zolariga, atrofdagilariga pozitiv kayfiyat, ijobiy kayfiyat ulasha oladi. Ayol kishining kayfiyati yaxshi bo'lsa deydi shular. Hattoki uydagi tarakanlarning ham kayfiyati yaxshi bo'ladi. Ana shunaqa. Ana shunga asoslanib hamma o'sha kerakli mutaxassislarimiz bor. Shunaqa aynan pandemiyadan keyin mana shu markazni ishga tushirishga qaror qildim. Yaxshi. Mana shu markazga necha yoshdan boshlab qaysi yoshdagi ayollar ko'proq murojaat qilishadi? Markazimiz faqat va faqat ayollar uchun mo'ljallangan, qiz va ayollarimiz uchun, hojaxonalarimiz uchun mo'ljallangan. Markazimizning eng yosh a'zolari bizda 4 yosh. 4 yoshdan boshlab eng yuqorisi hozirgi kunda 67 yoshdalar. Chegarasiz ravishda qabul qilamiz yoshlarni. Nega 4 yosh? Jajji qizlarimiz uchun ham, qomatlari chiroyli o'sib borishi uchun ham ularga alohida mashg'ulotlari, nastikalari, da albatta mana shu narsalarni biz singdirib boramiz. Albatta ruhshunos ham bizani markazimizda bor, faoliyat yuritadilar. Juda ham yaxshi. Keling, endi Umidaxon Toshxo'jayevaning turmush tarzi, sog'lom turmush tarzi haqida gaplashsak. Sizning sog'lom turmush tarzingiz o'zi qanaqa? Mana erta tongdan yugurishlarga chiqasizmi yoki faqatgina o'sha faqat tabassum bilan hamma narsani qo'lga kiritasizmi? Yuqori tabassum bu energiya, bizadan energiya sarflashni talab qiladi. Xo'sh.
Mana mana shu energiyani eng avvalo biz o'zimizga olishimiz kerak. Ko'pincha ruhshunoslar ayollik energiyasini oshirish kerak, ayollik energiyasini oshirish kerak deb qayta-qayta ta'kidlashadi, lekin aslida uni qanday oshirish kerakligi haqida o'ylab ko'rishimiz kerak. Men bu borada erta tongda ayollarga ko'pincha maslahat berib boraman. Yengil badan tarbiya. Bizani bolaligimizdagi she'rlar boradi-yu, erta tongdan turaman, derazamni ochaman degan eslasak, ana o'sha yengilgina badan tarbiya va yoqimli musiqa, o'zimizni eng yoqimli kayfiyat ko'taruvchi parfyum va albatta kun davomida 1 soatlik treningovka. Aha. Shu o'rinda ovoz rejissyorlarimizdan biri yoqimli musiqa so'rasak, iloji bo'lsa, hozir mana shu mana musiqalarni eshitib, endi bir badan tarbiya mashqlarini ko'rsatib bersangiz yaxshi bo'lar. Xo'p. Men hozirgi ko'rsatib beradigan mashg'ulotlarim nafaqat ayollarimiz uchun, balki bolajonlarimizga ham, onaxonlarimizga ham, hattoki erkaklarimizga ham foydali bo'ladi. Faqatgina bu mashg'ulotlarni to'q qoringa qilish mumkin emas. O'zi hozir roza og'zimiz. Aynan hozir rozajar nima deyim? Roza kunlari, lekin ko'pchilik ovqatdan keyin esiga tushib qoladi-da, ko'p vaqt yeb qo'ydim deyishadi. Shuni oldini olib aytaman. Bugungi tayyorlab kelgan mashg'ulotlarim aynan bosh og'rig'iga, migrenga, keyin umurtqa pog'onasidagi qon aylanishlarini yaxshilashlariga va asab tizimlariga. Bundan tashqari qornidan shikoyat qiladigan ayollarimizga, erkaklarimizga bag'ishlanadi. Birinchi mashg'ulotimiz bu bo'ynimizdan boshlanadi. Yelka ikki yelkaga yerdan qarab taringizni. Da, mana shu asab va bosh og'rig'iga. Birinchi yelkaga qaraymiz. Pastdan boshlab ikkinchi yelkamizga qaraymiz. Pastdan yaxshilab bu ayollarimizda baqbaqa sohalari bor. Ana shu sohalarimiz ko'rish erkaklarimizda ham mana osilib qoladi. Aynan bu sohalarni ketishiga, keyin mana bunaqa bo'yinlarimizdagi yog'larni erishiga ham yordam beradi. Aynan mana shu mashg'ulotni. Da, aynan mana shu mashg'ulotni 4 martadan 2 qayta qilish tavsiya etiladi, ya'ni 8 marotaba. 4 martada nafas dam olamiz. Keyingi mashg'ulotimizda bizda aynan ko'p kompyuterda o'tirgan yoki kitob o'qiydigan, yozish bilan aynan o'tirib, o'y shuhratlar ko'p kitob o'qiydi. Ish faoliyati o'tirib bajariladigan insonlarga ko'proq tavsiya etiladi. Aynan holka deb etiladi. Umurtqa pog'onasi bo'yin qismidagi tuzlarga qarshi men hozir kitishda harakat ko'rsataman. Qo'llarimizni yerkaga qo'yamiz va birinchi bo'lib ikkita tirsakni birlashtiramiz. Mana bu ayollarimizda ko'krak sohasini ko'tarishga ham yordam beradi. Mana aynan mana mashg'ulot. Faqat yomon narsa ko'rmaydi. Bu mana kostyumim 10 martadan 2 qayta qilish tavsiya etiladi. Ikkinchisi, ana endi qo'llarimizni ko'tarishni boshlaymiz. Da. Mana mana shunaqa ko'taramiz. Aynan mana shu tuz sohalariga. Keyin galma-galdan aylantiramiz bularni. Oldiga. Suzganda, mana orqaga. Bu nafaqat umurtqa pog'onasi, balki eshitganmisiz, ayollardagi qomatini, chiroyliligini, uni ko'ylaklardagi ochilib turgan mana bu suyaklarimiz ko'rinib turadi deyishadi. Mana shu yelkalarimizdagi muskullar ortiqcha yog'lar erishi uchun ham juda ham foydali. Keyingi mashqni tizzada o'tirib ko'rsatishga to'g'ri keladi. Aynan qorin sohasiga 90 gradus holatda o'tiramiz, faqat to'q qoringa mumkin emas. Ovqatdan 1 soat keyin yoki ovqatdan oldin bajarish tavsiya etiladi. Birinchisi qo'llarimizni yelka qo'yamiz, hammasi qorin qismiga. Shunchaki o'tirib turamiz. 10 marotaba 2 qayta qilinadi. Mana. Aynan 1 marta bajarganingizda o'zida qorinda tortishish his qilasiz. Ikkinchisi qo'llarimizni oldinga, o'tirganimizda orqaga va ko'taramiz. Bu ham 10 marotabadan 2 qayta qilinadi. Uchinchisi yon muskullariga ishlaymiz. Bu ham 10 marotaba 2 qayta qilinadi. Mana shu oddiygina mashqlar bizani birinchi bajarganimizda yo'q,
Natija berishi boshlaydi. Va bu mashlarga hech qanaqa maxsus jihozlarni ham hojati yo'q va uyda o'tirgan ayol kishi albatta o'zi uchun vaqt topa olishi kerak. Endi Barno qarang, ssenariyga yozib qo'yishgan ekan, Barno psixologik tavsiyalar ham berishi mumkin. Qatta berishi mumkin. Kimga sizgami? Bilmadim men. Yo'q. Mana Umidaxon o'zlari yaxshi tavsiyalarni berib boryaptilar va Umidaxon umuman sizni o'sha markazingizga keluvchi ayollarning kayfiyatini ko'taringi bo'lishi, sog'liklari va o'z go'zalliklariga e'tiborli bo'lishlari orqali hayotga sizni ingiz bilan qarashga o'rgatyapsiz, shundaymi? Ha. Juda ham yaxshi. Mana hozir bizni tomosha qilib turganlar orasida markazingiz a'zolari, o'sha markaz xodimlari, yaqinlaringiz, qo'ni-qo'shnilar bo'lsa kerak, ularga bugun uchun kun tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Bizani markazimizda nafaqat qo'ni-qo'shnilarimiz, balki juda ham uzoq masofadan Toshkentimiz katta, keyin uzoq masofadan kelishadi. Har xil holatlarda kelishadi. Yo'qotishlardan keyin, tushkunlik kayfiyatlarida yoki charchoq, juda ham qattiq ishdan keyin juda ham qattiq charchayman, energiyam negadir kam deyishadi. Lekin aksariyatlari 99%lari meni ko'rish uchun kelishadi. Buni har kelishganda ta'kidlashadi. Aynan sizni ko'rish uchun kelamiz, ana qadar energiya olamiz deb aytishadi. Men hammaga tilardimki, har doim eng yuqori kayfiyat, go'zal tabassum va ayol kishi, nafaqat ayol kishi, balki har bir inson o'zini kerakli bo'lib his qilishini tilagan bo'lardim. Juda ham yaxshi va xulosa o'rinda aytishimiz mumkin, aziz opa-singillar, bizni tomosha qilib turganlar, kimnidir xayoliga kelishi mumkin. Bularga yaxshida mana televizorga chiqib olib gapirishadi. O'zi tabiatan chiroyli, uyida hamma sharoitlari bor, shaharda yashashadi. Shuning uchun bularga oson deb o'ylashingiz mumkin. Yo'q, aslida har birtamiz o'zimiz uchun nima yaxshi-yu, nima yomonligini, nimalarga qodir ekanligimizni o'zimiz yaxshi bilamiz. Faqatgina bir oz o'zimizga bo'lgan mehr, e'tiborga ham kundalik hayotimizda vaqt ajrata olsak bo'lgani. Demak, bugundan boshlab aziz opa-singillar 10 daqiqadan boshlang, ko'p emas. Ertaga 15 daqiqa, indinga 20 daqiqadan boshlab 1 soatgacha yetkazib boring. Bir kun davomida o'zim uchun vaqt ajrataman. O'zimni dunyodagi eng go'zal, eng sevimli insonimga o'zim qayg'urishni boshlayman degan qarorni bugunoq qabul qiling va roza-i Ramazon oylarida biz ayollarning ishlarimiz bir qadar kamayadi, to'g'risini aytish kerak. Bo'sh vaqtlarimiz ko'payadi, chunki ovqat tayyorlashni biroz kamaytiramiz. Ana shu bir oy mobaynida o'zingiz uchun mana shu odatni shakllantirib olishga imkoniyat deb qabul qiling va bundan albatta foydalaning. Go'zallikni boricha qabul qilasiz. Albatta, albatta. Shaxsan siz ham go'zalsiz, ko'rinishingiz ham juda chiroyli. Mana ko'ylaklaringiz ham hattoki o'zingizga juda ham yarashadi. Ayniqsa mana shu rang, o'zi aytishadi-ku, sizniki mana shu rang. To'g'ri aytasiz va mana shunday ko'rinishni ta'minlashda bizga Ozoda butik liboslar do'koni va Ozoda Qodirova chin dillari bilan onalarcha mehribonlik bilan qayg'uryaptilar. Albatta buning uchun ularga minnatdorlik bildiramiz. Umidaxon, bugungi ishtirokingiz uchun, pozitiv uchun, ibratingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. O'ylaymizki, bugundan keyin, bugungi dasturimizdan keyin sizni markazingizga murojaat qiluvchilar soni yanada ko'payadi. Studiyamizni xush ko'rdik. Salomat bo'ling, rahmat. Rahmat. Demak, aziz teletomoshabinlar, bizni tomosha qilishda davom etasiz. Hozir dasturimizda qisqagina tanaffus. Oydin hayot live dasturi davom etadi. Mehmonimiz tibbiyot fanlari doktori, professor, immunolog, virusolog Malika Xo'jayeva bo'ladilar. Xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Ayyomlar muborak bo'lsin. Sizni sog'lik, salomatlikda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Mana bu yerda xursandmiz. Malika opa, biz bilamiz, gepatitning turlari ko'p. Bugun biz siz bilan xususan gepatitning B turi haqida gaplashmoqchimiz va virusologlar bu xastalikni ko'rinmas qotil deb ham atashar ekan. Xo'sh, aytingchi, bu kasallik o'zi qanday kasallik va u nimasi bilan xavfli? Avvalambor shuni aytish kerakki, tananing sarg'ayishi bilan jigarni yallig'lanish bilan kechuv chi kasalliklar hammasi ham gepatitlarga kiradi. Lekin bu mutaxassislarning tekshiruvi, olimlarning tekshiruvi natijasida, virusologiya fanining rivojlanishi natijasida ko'p hollarda yuqumsiz gepatitlarning ham ko'pligi aniqlandi. Endi ular to'g'risida alohida maxsus suhbatimiz bo'ladi. Hozirgi gapimiz faqat virusli gepatitlarga. Virusli gepatitlarning shu kunda 5 xil turi umum amaliyotda laboratoriya tasdig'ini olib
aniq diagnoz qo'yishga erishilganlari. Shularning yuqish yo'llariga qarab bir-biridan farqlanib, ikki xil guruhga bo'lingan. Birinchi guruhiga masalan A va E turlari kirsa, bular og'iz orqali yuquvchi kasallar, bular umuman boshqa ko'rinishda paydo bo'ladi, kasallikni kechishi ham qoladigan asoratlari bilan tubdan farq qiladi o'ziga tanlagan kontingent deymiz insonlar bilan. Ikkinchi guruhimiz bu murakkabroq guruh, chunki qon bilan bog'liq bo'lgan kasallik bo'lgani uchun ularning hozirgi kunda 3 ta turi ma'lum: B turi, C turi hamda delta guruhi. Gepatitni B turi virusi, bu uchala virusi ichida eng avval aniqlangani, bu 1967-68 yillarda aniqlangan. Oradan ko'p vaqt o'tganligi uchun juda chuqur tekshiruvlar o'tkazishga erishilgan. Virusi o'zini butun xususiyatlari, uni tarkibida qanaqa antigenlari borligi, qaysi holda og'ir holatni chaqiradi, qaysi holda o'rtacha o'tadi, qaysi holda umuman kasallik belgilari bo'lmasdan ham o'tadiganlari aniqlandi. Bu faqat virusologiyani erishgan yutuqlari. Chunki ko'p yillar davomida virusi aniqlanmagan, kasallik belgilari bo'lmagandek ular tibbiyotga umuman murojaat ham qilishmagan, kasallikni manbai bo'lib atrofdagilarga yuqtirib yuraverishgan. Demak, gepatit B to'g'risida to'xtaladigan bo'lsak, gepatit B virusini juda kasallik odamligi, sog'lom odamligi yuqishi faqat qon orqali. Qon bilan qon uchrashsagina bo'ladi, lekin bu hayotda juda ham ko'p bo'lar ekan. Masalan, sog'lom odam sartaroshxonaga bordi deylik, o'zidan avvalgi kelgan odamni u ham bilmaydi o'zida virusi borligini de, yaxshi tozalanmagan nima asboblarni ishlatish natijasida keyingi odamga yuqtirishi mumkin, yoki bo'lmasa kosmetologlarda bo'lishi mumkin. Yana aytamiz, hani jarrohlik muolajalarida tezlikda qon quyish zarurati bo'lib qolsa, donorlar ko'jida chuqur tekshiruvdan o'tib, uni qonlari tayyorlanadi oldindan. Shuni topib olib kelguncha ham vaqt ketyapti, bu yerda hayot mamot masalasi bo'lgan paytlarda, masalan, otasidan yoki amakisidan yoki kimdandir olib kelgan odamdan yordam olib qonini quyib, hayoti saqlanib qoladi. Lekin keyinchalik bilinsaki, unda gepatitni B turini virusi bo'lgan ekan va bu odam o'zi asosiy kasaldan tuzaldi va keyingi kasalga tutildi degani. Bu qon orqali yuquvchi gepatit B virusi. Gepatit B kasalligi bilan og'rigan odamlar, ular o'zlarida qanday alomatlarni sezadilar va mana shu B gepatiti borligini qaysi alomatlar bilan bilsa bo'ladi? Avvalam bor, o'zida bu gepatitni B turimi, D turimi u bilmaydi, chunki tashqi ko'rinishdan sarg'ayib, bir xil holsizlanib, ishtahasini yo'qolib, shunaqa holatlar bo'lishi mumkin. Buni albatta mutaxassisga o'sha o'z vaqtida murojaat qilgan bemor albatta nazoratga olinib, laboratoriya tekshiruvlaridan o'tgandan keyin albatta B ga boshqa nima davo choralarini o'z vaqtida ko'rishga to'g'ri keladi, chunki bu ikkita qon bilan yuqadigan B, C virusli gepatitlarni kechishi ham har xil ekan. B ga nisbatan C yengilroq o'tadi. C ni aniqlash ham murakkabroq, chunki aytaylik, bir guruh odamlarga shu kasallik yuqqan bo'lsa, qanaqadir bir shunaqa holla bo'ladi-ku. Yuqsa de, aytaylik, gepatit C da o'sha yuqqan 10 ta odamdan bittasi sarg'ayadi yo sarg'aymaydi. Boshqalar bilmaydi ham kasal bo'lganini. Lekin B da kasallik og'irroq o'tadi. Nasl suradimi bu? Nasl surmaydi, lekin oilada agar surunkali gepatit otada, buvada bo'lgan bo'lsa, shu oilani farzandlarida moyillik bor deymiz. Moyillik. Bu albatta bo'lishi shart degan gap emas. Bu umuman bo'lmasligi ham mumkin, lekin moyillik bo'ladi shu oilada. Homilador ayoldan o'sha homilaga yoki tug'ilgan juda yaxshi savol berdingiz. Bu kasallangan insonlarning orasida kasallik eng og'ir o'tadigani homiladorlik. Chunki homiladorlik holatini o'zi bir holat. Unga yana ikkinchi holat qo'shilgan, lekin ikkita jism, bitta organizmga albatta og'irlik qiladi. Homilador ayollarda juda og'ir o'tishi mumkin. Mana shu homilaga ham. Lekin shunda ham ko'pgina ayollar yuqib, yengil holatda o'tkazib, o'zida bilmasdan qachonlardir surunkali holatga o'tgandan keyin kasallik belgilarini bo'yicha yoki homiladorlik bo'yicha vrachga murojaat qilganda aniqlanishi mumkin. Ularning asorati hozir asorat qanday bo'ladi? Hammadan endi, demak, bu ayollar o'zi bemor. Yana u kasallik manbai. Yana manbai bo'lganda atrofdagilarga manbai. Eng birinchi manbai u o'zini tug'layotgan farzandiga manbai.
Şu tabi nasıl ki bu işkiri Avrupa alimlerine yazışlar bu işe. Yani siz mesela itlik Avrupa'da tuğuluş cereyanı sonu cihattan bize belki tenk yemez. Başka çadır. Yok ki ulediği şartşarayet mi nam zani ki doğru yemez. Ulediği fikri bu içe bacadan pardası taşkı muhtan geliyordukken virüs bakterilerini yanımaya hamilegi otkızmıydı balıge. Bariyer var. Degen hulasani verişken. Lekin bize de toruş kub bugani ki gün ki gün yana başka belki şaşırayetimizle ana ıhlımımızı tasarıda bu sekere bu bariyerimize ham vakt ham saklamaz iken yana bu bariyeri saklamaz ligide eğer ayol uz vaktinde müracaat kımegen davolanmagan virus juda o'zini yiqib organizmga joylashib olgan va uni titri soni yuqori darajada bo'lsa demak yuqish darajasi ham shuncha ko'p bo'lgan. Agar ayol o'ziga e'tiborli bo'lib, shu qanaqada o'zgarishlar bo'layotganini bilib, mutaxassisga murojaat qilib, ular davolashga boshlansa, to bola dunyoga keladigan vaqtgacha onani tuzatib olishga erishilsa, bola sog'lom tug'ilishi mumkin. Tushunarli. Malika opa, hozir bu kasallikning oqibatlari haqida yoki uni xavflari haqida gapiradigan bo'lsak ham, juda ham ko'p ma'lumotlarni olishimiz mumkin. Lekin shu o'rinda biz nimaga ahamiyat berishimiz kerak? Men bilishimcha aytishlaricha o'sha gepatitning oldini olishni eng yaxshi samarali usuli bu emlash, ya'ni vaksinalar deyishadi. Shu haqda ham to'xtalib o'tsak. Lekin Malika opa undan oldingi bergan savolimga javob olmadim. Buni asorat qanday agar davolanmasa? Davolanmasa albatta surunkali holatga o'tadi. Surunkali holatda oxir oqibati jigar sirroziga yoki onkologik kasallikka olib keladi. Mana endi barcha savolingiz. Va albatta o'sha gepatitning oldini olishni samarali usuli emlash deyishadi. Albatta, eng kerakli savolni berdingiz. Rahmat sizga. Aytib o'tishim kerakki, O'zbekiston mamlakatimizni olimlarini sayi harakati jahon tanigan professor Shabat Hajayev, xayr harakatlari bo'yicha vaksinatsiya Soyuz bo'yicha birinchi O'zbekistonda boshlangan. 87-90 yilligi kelib Belgiyadan olib kelingan 300 ta doza vaksina. Shu haligi aytib o'tgan bemor onalardan tug'ilgan bola, chunki ularga xavf hammadan ko'p-ku. Shu bolalarni 280 tasida vaksinatsiya o'tkazilgan. O'tkazilganda tug'ilgan kunida, 2 oylikda, 6 oylikda. Ana shu bolalarimiz hozir 20-22 yoshga yetishdi. Endi bu shunday narsaki, vaksina, shu vaksina atayin, mashina edi vaksinasi. Bolalar bittasi ham kasal bo'lgani yo'q. Chunki minglab bola tug'ildi-ku bu 20 yil ichida, 22 yil ichida. Emlangan bolalarda gepatit yo'q. Ilgari agar kasallardan tug'ilayotgan bolalarning 25-30% kasal bo'layotgan bo'lsa, hozirgi paytda bittasi ham bo'layotgani yo'q. Bu 4%, 3.5% bor. Ular kimlar? Ularga emlashga monelik deb vaqtida emlanmagan, masalan, vazni kam bo'lib tug'ilishi mumkin yoki bo'g'ilib tug'ilishi mumkin. Shunaqa sabablar bilan mikropediatr ruxsat bermagan bo'lishi mumkin. Ana shularning orasidan baribir bitta ikkitasi o'tadi, yig'ilib-yig'ilib, ana 3%gacha bolalarda hozirgi paytda bor. Endi hozirgi vaksinaning effektini shu darajada ko'rib turibmizki, shu 20 yil, 22 yil ichida yaqin orada umuman gepatit B'ni g'alabaga erishdik. Bu kasallik yo'q bo'ldi deyishgacha, masalan, poliomiyelit bizni davlatimizda bo'lmaydi, yo'q deb e'lon qilingan-ku. Shunga ham erishishimiz mumkin. Lekin 2000-yil dan boshlangan vaksinatsiya. Hattoki milliy kalendarga ham kiritilgan. Ana milliy kalendar ham keldim, ko'rsatishga qoldi. Milliy kalendarga o'zgarish kiritildi va mamlakatimiz miqyosida tug'ilgan chaqaloqlarni hammasi 100% bu emas, yo'q. Bu mening yozgan kitoblarim. 2000-yildan buyog'iga tug'ilgan bolalarning hammasi 100% hamma shifoxonalar tug'ruxonalar bu vaksina bilan hammasi ta'minlangan, 100% bolalar oladi. Buni xohlagan shifokor, xohlagan pediatr yoki qaysi sohaning doktori bo'lmasin, shu bolalarni anketasini shunday ochsa, ichida birinchi o'rinda turibdi gepatit B'ni qaysi vaqtlarda olganligi. Demak, mana shu emlanishni samarasi, ya'ni o'sha gepatitlarga qarshi emlanganligini nima deydi, o'sha
madde immun holatini yaxshilanishi. Samarasi, ya'ni buni emlangandan keyingi bo'ladigan samarasi necha yilga yetadi o'zi? Mana o'sha aytilgan chaqaloqlarda birinchi marta emlandi, keyingisi shu oyma-oy, kunma-kun tekshirilgan kuzatuvlar natijasida shunaqa bilindiki, 5 yildan keyin 84% bolada immunitet borligi aniqlandi. Undan uyog'i ham masalan bizda bu sanitariya epidemiologiya tizimimizda bu sohada juda yaxshi ish olib borishadi. Shahar bo'yicha, viloyatlar bo'yicha, respublika bo'yicha kasallanish qanaqa? Bu kasallik bolalarda qancha, kattalarda qancha? B-sida qancha, A-sida qancha? Bular hammasi tekshiruvda nazoratda bo'ladigan narsalar. Demak, hozir yana aytdim, yana qaytarib aytaman. Emlangan bolalarimiz hozir 20 yosh, 22 yoshga yetdi. Kasallik bitta ham bo'lgani yo'q. Qarang, Malika opa, masalan, aytardik, masalan, boshqa yuqumli kasallar, masalan, qon burishni tip kasalligida, agar yoshligida kasal bo'lsa, bo'ldi, keyin hech qachon bo'lmaydi. Demak, immunitet bir umrga uni saqlaydi. Masalan, gripp A ni aytamiz, yoshligida boshlagan paytida bolalar bo'lib o'tgan bo'ldi, u yengil-yelpi o'tib ketdi. Lekin ular umrbod keyin shu kasallik bilan bo'lmaydi. Umid qilamizki, B ni vaksinasi ham umrbod saqlar balki bolalarimiz. Mana siz o'zingiz aytayapsiz, 20 yil avval bu vaksina boshlandi. 2000-yil boshlandi dedingiz. Lekin biz olmayapmiz. Aytaylik, biz ham o'z tog'ishimiz bilan vaksina olishimiz mumkin ekan-da. Mumkin. Masalan, Toshkent shahrini o'zida menimcha hozir 5ta markaz bor shu vaksinatsiya o'tkazish bo'yicha. Borib bemalol olish mumkin. Avval oldin tekshirib ko'riladi. Haqiqatan shu virus yo'qligi aniqlangandan keyin albatta qilish mumkin. Shu hammasi bitta markazda o'zida. Ana shu o'rinda hozir yana bir agar vaqtim bemalol bo'lsa aytishim kerak, tibbiyot xodimlarichi, qon bilan ishlovchi odamlarda bu xavf yuqori-ku. Masalan, sizlar o'z ish sohangiz bo'yicha qondan uzoq odamlarsizlar. Sizlarga yuqish xavfi eng kam bo'lishi mumkin. Shu bo'yida ish bo'yicha shahar sanitariya epidemiologiyani juda kuchli epidemiologlari shahar bosh boshqarmasini xodimlari bilan, masalan, men o'sha vaqtda bosh infeksionist edim shahar bo'yicha tekshiruv o'tkazganimizda 5500ta tibbiyot xodimlari, ular har yili tibbiy ko'rikdan o'tishadi-ku. Shu o'tishidan foydalanib, bunga tekshirganimizda 197 ta odamdan virus borligi. Demak, ish jarayonida yuqqanligi. Keyin biz ularni tahlil qilib ko'rdik. Kimda ko'proq asal bo'ladi? Masalan, jarrohlar ko'p qon bilan ishlaydi. Yo'q, kechirasizlar, jarroh ham, akusher-ginekologlar ham ular eng oxirgi o'rinda. Chunki ular shu ishni boshlagandan o'zlarini muhofaza qilishni bilishadi. Muhofaza qila olmaydi. Xohlagan bo'lsa ham bu stomatologlar. Stomatologlarda ishlaydigan ish joyi kichkina joy, hammasi o'tkir instrumentlar, perchatkani yirtilib ketishi bor. Qirqvarishi bor, yana kirishi bor. Shuning uchun stomatologlarda hamda laborantlarda eng ko'p holatda shularni zararlanishi kutiladi. Albatta, biz tavsiya qilamiz. Shu ishlarga umuman tibbiyotga qon bilan ishlashga kelyapsanmi, insonlar bilan ishlamoqchimisan? Avval o'zingni ehtiyotingni qilgin. Vaksina bor narsa, uni effekti aniqlangan. Demak, o'z vaqtida olish kerak. Tushunarli. Malika opa, bizni tomosha qilib turganlarga nima degan bo'lardingiz? Ikki og'iz. Avvalambor sariq kasalligini endi gap hozir faqat virusli sariq kasalligi to'g'risida ketayotganicha aytaman. Avvalambor sog'lik salomatlik tilayman. Har kim o'zini ehtiyot qilish kerak. Bor imkoniyatlardan foydalanishga harakat qilish kerak. Ayniqsa hozir gapirib o'tganimizda vaksina profilaktika to'g'risida. Bolalardan tortib bolalarimizga hozir agar nabodo biror sabab bilan tug'ilgan paytda olam yo'qolgan bo'lsa, demak, ota-onalar shu suhbatlarni eshitgandan keyin albatta harakat qilib olib borib, vaqtida bolalarni olib olish kerak. Tushunarli. Aytmoqchisizki, har birimiz o'z va yaqinlarimiz salomatligiga o'zimiz mas'ul ekanligimizni unutmaylik. Rahmat bugungi ishtirokingiz uchun. Qimmatli tavsiyalar bo'ldi. O'ylaymizki, tomoshabinlarimiz albatta bu tavsiyalarga quloq tutib, o'z hayotlarini o'zlari farovon qilib borishadi. Ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Studiyamizda xush ko'rdik. Rahmat, salomat bo'ling. Demak, aziz tavsiyali tomoshabinlar, bizni tomosha qilishda davom etasiz. Hozir navbat e'lonlarga va e'lonlardan keyin yana suhbat biz e'tiboringizga havola etiladi. Shunday ekan, bizdan yiroqlashmang. Aliki bor, rahmat. Demak, ko'rsatuvimiz davom etadi, aziz muxlislar. Bizni Oydin hayot live oshxonasida Toshkent restoranining bosh oshpazi Ma'mura
qobil va mehmondalar, yana bir mezbonlar, oshxonamizda esa mezbonlar. Mezbonlar, albatta. Umrohon, xush kelibsiz. Albatta, bugungi ishtirokingiz uchun avvaldan minnatdorlik bildirmoqchimiz, chunki muborak Ramazon oyida har birta uy bekasi borki, u ro'zadorlarni nafaqat qornini to'ydirish, balki ularni ruhlarini ham bir go'zal bir taomlar bilan, chiroyli dasturxon bilan ta'minlashga harakat qilsa. Hazmi yengil taomlar ham bo'lishi kerak. Albatta, va aynan bugun Ma'murxon shunday hazmi yengil taomlardan taklif qilmoqchilar. Ma'murxon, so'z sizga, marhamat, nimalarni taklif qilmoqchisiz bugun? Bugun oshxonamizda azgina millilikdan sal qochdim. Milliy oshxonamizda juda taomlarga boy, ayniqsa suyoqatli, iftorlik paytida suyuq, yarim kosagina mastava yoki qaynatma bulyonni ichib og'iz ochishadi. Men bugun ishdan shoshib kelgan paytida uy bekalarimizga yengilroq ham mavsumiy bo'lgani uchun hozir mana yangi chiqqan baqlajonlar, bolgarskiylar juda ham vitaminlarga boy, ham yengil, ham to'yimli. Bu iliq salat baqlajondan tayyorlangan. Bunda o'sha pomidor, bulg'or qalampirlari uch xil, baqlajon va shun bilan birga bodring bor, ko'katlardan. Chala qovurganmiz. Souslariga soy sousi va guruch uksuzi yoki oddiy uksuz bo'lsa ham bo'ladi. Tabiga qarab tuz, murch solganman. Lekin og'iz ochganda juda ham mazali. Tabiga qarab achiqroq qilib yesa ham bo'ladi, achiqmasdan yesa ham bo'ladi. Birinchi shuni yeb, ketidan yarim kosagina suyuq ovqat yoki bo'lmasa, bugun ikkinchi taomimizni italyan oshxonasiga murojaat qildim. Vegetarianlarga, go'sht yemaydiganlarga ham bemalol. Men shuni bildimki, spagetti pastasi hazmi bizani xamirlarga nisbatan yengil hazm bo'lar ekan. Shunga spagettini tayyorlashga ahd qildim. Pomidor, quritilgan rayhon va parmezan siri bilan tayyorladim. Tabiga qarab shirin, achiq, o'zi bu jahl achiq degan ma'noni berar ekan. Lekin men sizlarga mehr bilan tayyorladim, jahl qilib emas. Lekin mazasi juda ham og'zingizda qoladi. Ishdan kelganda oson tayyorlash. 7 daqiqada shu barilla spagettilari 7 daqiqada pishadi. Qolgan achiqlarimizni tez sot. Uzoq vaqt davom etmaydi. Bir 7-8 minut, uzoq 15 minutda bemalol tayyorlasangiz bo'ladi. Buni restoranda emas, albatta uyda tayyorlab ko'rishingizni maslahat beraman. Adajonlarga, bolalarimizga, bolalar juda ham yaxshi ko'rib, sevib iste'mol qiladi deb o'ylayman. Oson, hozirgi paytda albatta, albatta. Og'iz ochgandan keyin inson o'sha yengil hazm bo'ladigan taomlarni va bizga mashhur bo'lgan namatek damlamasi, limon miyatalar bilan iftorga juda ham ham foydali, ham ko'rinishlari qanaqa chiroyli holatda ichishni tavsiya beraman. Ichaklarni, jigarlarni, pochkalarni yuvadi va chanqoqni qoldiradi. Shu bilan birga sahargacha bemalol vaqt bor, hazm bo'lishi bemalol. To'g'ri aytasiz. Shurat, o'zi haqiqatan ham o'zimizni o'sha xamir taomlaridan ko'ra spagettini rostdan ham yengil hazm bo'lishini o'zingizda his qilib ko'rganmisiz? Men ko'p iste'mol qilaman, spagettini yaxshi ko'raman. Haqiqatan ham unaqa botmaydi. Botmaydi. Ovqatlarimiz botadi deyishadi-ku. Spagettilar unaqa botmaydi. Men o'zim ham alohida e'tibor berib, ataylabdan shuni sinab ko'rganman-da, chunki ko'pchilik spagettilarni bug'doyni qattiq navlaridan tayyorlashgani uchun tez hazm bo'lar ekan. Quruq yana Shuhrat, adashmasam sizni ham e'tiboringizni tortdi. Ma'murxon bugun o'sha professional darajada ham salatni, ham yegulikni go'zal tarzda taqdim etganlar. Shunday emasmi? Ishtahani ham ochadi. Buni chiroyli qilib berilishi o'sha ishtahani ham ochib yuboradi, to'g'rimi? Buni oddiygina shunday tarifga yig'ib solib berish ham mumkin. Bo'ladi. Mana salat barglarini ko'rpacha qilib solishadi hozir, shunaqa urf bo'lgan. Keyin ustiga ham shu chiroyli qilib ko'tarilgan holatda. O'zi bilasizmi, mana shunaqa chiroyli berilgan taomni bir
3 daqiqagacha tomosha qilib, uni qarab turganda ham to'yimlilik hissi tezroq paydo bo'ladi. Bu psixologik yondashuv hisoblanadi. Shunchaki qo'yilgan ovqatni tomosha qilmasdan yeyilgani uchun miqdori qancha yeganini bilolmay qolamiz. Uni go'zal tarzda bir san'atni bir ishga solib, fantaziyalar ishga solib taqdim etganimizda o'zi aytishadi-yu, iftordan avval ovqatga darhol ovqatga kirishib ketish kerak emas. 1-2 daqiqa shu ovqatga ham bir qanaqadir mehr berib, tayyorlagan odamga duolar o'qib, rahmatlar aytsak deyishadi. Shu ovqat ham qanaqadir boshqacha hazm bo'ladi deyishadi. Buni men o'zim sinab ko'rganman haqiqatan. Va shu o'rinda ro'zadorlarga ham bir qanaqadir uy bekasi sifatida o'ziga xos bir iltimosim bor edi. Kecha yaqinda bir manbada o'qib qoldim. Ro'zadorlarga ovqat tayyorlagan ayol kishi agar ajr umidida shu narsadan savob bo'ladi degan niyat bilan ovqatni tayyorlaydigan bo'lsa, ularga o'sha bir ro'zadorni savobi darajasida berilar ekan. Shuning uchun iste'molchilardan ham ro'zadorlarimizdan ham bir iltimos qilgan bo'lardim. Ayollarimiz ko'p holatlarda o'zlari ro'za tutib turib ovqatlarni tavsiya qilishyapti. Shuni ham hisobga olib, agar shoshilganimizdan yoki biror bir narsa esimizdan chiqib qolib, ovqatni biror bir mazasi kelmagan paytida buni to'g'ri tushunib, buni ham bir yaxshilikka yo'yib iste'mol qilib ham o'sha muallifga, ham taomga, ham berilgan rizq uchun minnatdorlik bildirishni odat qilishimizni mana shu oyda tavsiya qilgan bo'lardim. Nima uchun mana shunaqa yaxshi odatlarimiz, foydali odatlarimizni ro'za-i Ramazon oylarida odat qilishga harakat qilishga chorlaymiz bu psixologlar ham, chunki aytishlaricha bu oyda yaxshi bir amallarga o'rganish oson kechadi. Bunda bizga o'sha yaratganning o'zi qo'llab-quvvatlab turar ekan. Shuncha azizlar, biz Ramazon oyida faqatgina o'zimizni taomdan yoki suvdan emas, yomon odatlardan, fisq fasoddan, yomon so'zlardan, dilozor gaplardan ham tozalanishga harakat qilishimiz kerak. Mamuraxon, bugungi tayyorlagan taomlar bilan faqat va faqat yaxshi niyat qilib iftorlik qilish qoldi xolos. Shukrat. Endi mana shu Mamuraxon siz tayyorlagan taomni, salatni ketma-ketligini albatta biz ijtimoiy sahifaga joylab boramiz. Shuning uchun aziz muxlislarimizdan aytib o'tamizki, mana shu salatni, spagettini uy sharoitida tayyorlamoqchi bo'lsangiz, bizni ijtimoiy tarmoqlarga a'zo bo'ling. U yerga Mamuraxon tayyorlagan taomlarni ketma-ketligini, ya'ni retseptini albatta yozib qoldiramiz. Mana endi bugungi kun tilaklaringiz bo'lsa, eshitamiz Mamuraxon. Marhamat. Rahmat taklif qilganingiz uchun ko'rsatuvga. Shunday muborak oilada chiqib turganimdan xursandman. Yurtimiz har doimgidek shu ro'za kunlaridagi, mana shu oydagi fayzli, barokatli bo'lsin. Har birimizning xonadonimizda tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Ilohim yurtimizga ko'z tegmasin. Aytganingiz kelsa, sizga ham hamkorlik uchun minnatdorlik bildiramiz va siz faoliyat olib borayotgan Toshkent restoraniga ham alohida minnatdorlik bildiramiz. O'ylaymizki, ro'za kunlarida bu siz bilan oxirgi marta ko'rishimiz emas. Albatta, tashrif buyuringlar. Kutamiz. Salomat bo'ling, rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat. Demak, biz galdagi mehmonimizni studiyamizga taklif etib, ular bilan suhbatimizni davom ettirsak, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yana bir bora. Demak, mehmonimizni tanishtirib o'tamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda ayol va qizlar uchun shaxsiy foydali blog egasi Adolat G'ayrat va bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Adolatxon, biz bilamiz, siz shaxsiy blog egasi sifatida biz bugungi kundagi ko'pchilik blogerlardan farq qilasiz. Albatta, shaxsiy blog egasi bu demak, avvalambor o'zi tavsiya qilayotgan narsalarni o'zi shaxsan tajribadan o'tkazgan, buni foydali ekanligini bilganidan keyin uni boshqalar bilan bo'lishayotgan bir inson desak to'g'ri bo'ladi. To'g'ri. Juda ham yaxshi. Va Adolatxon, marhamat, so'z sizga. Bizga o'zi mana shu faoliyatingizni boshlanishini tarixi qiziq. Qanday boshlangan, kimlardan o'rgangansiz, nima turtki bo'lgan va bugungi kunda mana shu faoliyatingiz sizga qanday bir naf olib kelyapti? Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men o'zim oliy ma'lumotli ekonomistman. Bu borada 3 farzandim bor. Oilaliman. Va biz bilamiz, katta oilani eng katta kelinisiz. O'rtanchi kelinaman. O'rtanchi kelinisiz. Bu sohaga kirib bor soha emas, bu o'zimni xohlagan hobbim desam ham bo'ladi. O'zim bilgan va qo'llagan usullarni qo'yib boraman. Avvaliga qizlik davrimdan boshlab onamdan o'rgangan va kelganki kelin bo'lganimdan so'ng qaynonamlardan o'rgangan bilimlarimni va qo'llagan usullarimni Instagram sahifamga qo'yib boraman va opa-singillarimizga bu narsa
foydali, da, foydali. Adolat xonim Instagram sahifalarini kuzatdingizmi? Albatta, albatta va u yerda juda ham ko'p qiziqarli bir sahifalar bor. Yuz parvarishdan tortib, ro'zg'or buyumlarini qanday qilib qarab, ularni yaxshi saqlashgacha va boshqa savollarga kuzatuvchilar sonini ko'rdingizmi? Ahamiyat berdingizmi? Shuhrat, bu sohada siz bizda mutaxassissiz. Ayting o'zingiz, men qaraganim yo'q. Yo'q, kuzatuvchisi ko'p bo'lgandan keyin bu albatta bu sahifada, bu Instagram sahifasida juda ham foydali bo'lgan, kerakli bo'lgan ma'lumotlar ko'pligidan ma'lumot beradi. To'g'ri. Hozir qanchadan ortiq sizda? 45 mingdan ortiq kuzatuvchilaringiz bor. Ko'proq o'sha ayollar. Ayol opa-singillarimiz, yosh katta ayollarimiz ham bor. 60-70 yoshli ayollarimiz ham menga yozib turadilar. Qaynonalar, yosh kelinchaklarimiz yozishadi, yosh qizlarimiz yozishadi. Ularga ham o'zimni bilgan nimalarimni bo'lishib boraman. Keling, endi vaqtdan unumli foydalanaylik. Bugun nimalarni ko'rsatib bermoqchisiz? Birinchi o'rinda sizlarga soch parvarishida eng muhim bo'lgan bu soch tarog'ini qanday usulda tez va toza nima qilishni ko'rsataman. Tozalashni ko'rsataman. Avvaliga buni tarog'ini suvlab olamiz va penka yordamida. Bu o'sha oddiy soqol oladigan. Albatta. Oladigan ishlatadigan ko'pik. Bu ham menimcha har bitta oilada bor. Uni albatta mana shunday holatda qo'yamiz. Shuhrat, endi bundan buyog'iga ayolingiz yoki qizingiz bu sahifani ko'rishgan bo'lsa, ha, endi penkalari tez tugab qolayotgan bo'lsa, hayron bo'lmaysiz. Lekin uning o'rniga tarog'laringiz har doim yaltirab turadi. Penka bilan yana boshqa layfaklarimiz bor. Buni keyin safar xudo xolasa ko'rsataman. Mana shu holatda hozir biz buni 15-20 daqiqa qoldiramiz. 15-20 daqiqa. Endi u vaqtdan unumli foydalanish kerak. Buni qo'yib qo'ydik. Uni orasida boshqa nima? Keraklar, sizlarga hozir men qishdan o'tayotgan paytimizda hozir juda ham ko'pchiligimiz kurtkalarimizni o'sha yig'amiz. Yig'ganimizdan keyin mana bunaqa holatda turadi, to'g'rimi? Bu shunchaki taxlangan holati. Biz buni ekonom qilgan holatda, balkim kimdir bilar, ba'zilar uchun bu yengillik bo'lishi ham mumkin. Bu kurtkalarni ixcham holatda taxlashni ko'rsatib beraman. Bu mana bolalarniki. Qulay bo'lib joylabdi-da? Bo'ldi. Buni endi bemalol shkafga qo'ysangiz bo'ladi, yokida korobkaga joylab qo'ysangiz ham bo'ladi. Joyiga bunaqa ko'p olmasa ekan. Yo'q, olmaydi. To'laroq ayollarimizga yoki kurtkalarning katta formatda turgan bo'lsa, ularni shapkalar bo'lsa, agar buni boshqacha usulda qilamiz, chunki agar bunaqa usulda qiladigan bo'lsa, juda ham kattaroq joy ketib qoladi. Shapkani ichi joylaymiz. Yana ham da, albatta. Mana. Ana shukr. Qopi o'zi bilan ekan. Qopi o'zi bilan. Joyni tejiydi. Joyni tejiydi. Shkaflarimizni ochganimizda turishi ham oson bo'ladi. Olish ham oson. Juda ham yaxshi. G'ijiman bo'lmasa ekan, ortiqcha g'izim. G'ijiman bo'lmasa ekan deb. Juda ham yaxshi. Va Adolatxon stolimizda yana uy ro'zg'or buyumlari, qoshiqlar, vinkalar, chashkalar ko'ryapmiz, sochiq ushlatkichlar ko'ryapmiz. Hozir ular bilan qanaqa? Hozir iftorlik payti. Yangi kelinchaklar, opa-singillarimiz uchun dasturxonimizda eng muhim turadigan narsa bu sochiqlar va salfetkalar bo'ladi. Sizlarga hozir o'zim qo'llaydigan usullarni ko'rsataman, ham chiroyli, ham bejirim. Dasturxonga yana ham ko'rk beradi. Bu bantik usuli. Bantik usulini kofe yoki choy sevadiganlar uchun albatta bu mehmon kelishdan oldin qilib tayyorlab qo'yiladi. Buni keyin albatta olib ishlatamiz. Iftorlikka qo'shnilaringizdan chiqsa bemalol to'rtta qo'shnini ham chiroyli qilib mana shunaqa kutib olsa bo'lar ekan. Shuhrat, menchi qo'shni chiqishini poylab o'tirmayman, har kuni iftorga iloji boricha chiroyli berishga harakat qilaman o'sha stol dasturxon. Har doim eshitamiz, lekin sizning yuzingizga hech ham bormaymiz.
Qolarsiz, yaxshi kunlar oldinda hali shukr. Juda ham chiroyli, ajoyib, juda ham chiroyli. Kayfiyatni ham ko'taradi. Albatta, xohlasangiz, uzukchalar yordamida ham qilsa bo'ladi. Kengisi. Bu sochingizga taqadiganlarga o'xshar ekan. Bundan ham foydalansa bo'lsa kerak. Sochga taqadi. Shuhratga qo'yib bersiz, shunda buni sochingizga ham taqavur, sochingizga ham taqavur. Haqiqatan ham o'xshatdim. Ekan bo'ladi shuhrat. Bu maxsus. Ha, bu maxsusmi? Maxsus bu. Sochga taqib bo'lmaydi. Endi hozir sizlarga salfetkalarni qanday qilaman? Agar duri bo'lsa, yukida qandaydir bo'lib bo'lsa, buni birinchi bo'lib tepa qismiga o'tkazamiz. Faqat teskari taxlab olamiz. Birinchi o'rinda og'zimizga qaratamiz. Har birtasini ichiga qayirib olamiz. Hozir uy bekalari Shuhrat har bitta mehmon kelgan odam restoranga kelgandek bir tasavvur qilishga. Shunaqa usta bo'lib ketdi. Mana bu ikkinchi usulimiz. Endi esa sochiq usuli. Sochiqni ham teskari taxlab olamiz. Mana shunaqa holatga keltirib. Yana bu yerga ham Riborlan joylashdi. Albatta. Bu juda ham oson, lekin dasturxonga juda ham ko'rk beradi, unga boshqacha bir kayfiyat beradi. Albatta. Juda ham yaxshi. Adolatxon, endi siz har gal mehmon kutganingizda shunaqa qilib tuzaysizmi ustolni deb savol bersak, kulgili savol bergan bo'lsak kerak-a? Mana barno aytdilar-ku, men har doim, doimo shu narsani qilaman dedilar. Sizlar ham shunaqa bo'lsa kerak. Har doim qilasiz. Har doim har xilini qilamiz. Har doim bir xil yo'nalishda chegaralanib qolmaymiz. Sharoitga qarab turib, shunga moslab turib qilishga harakat qilamiz. Menda yana bitta savol paydo bo'ldi. Adolatxon, baribir qaynona, qaynota bor. 3 nafar pahlavon o'g'il farzandlaringiz bor. O'g'il bolalar ayniqsa sho'x bo'lishadi. Bunaqa narsalarni bu yerdan yasasangiz, bu yerdan buzib ketishi mumkin. Yoki bunaqa narsalarga o'ziga xos vaqt talab qilinadi. Uning ustiga o'sha shaxsiy blogingizga joylash uchun qanchadir vaqt ketadi. Shuncha ishni o'z vaqtida ulgurishga qayerdan vaqt topasiz? Bunga sizga nima yordam beradi? Balki kim yordam beradi? Avvalambor men soat 4, 5 larda turaman. Shu bilan uxlamayman. Shu bilan kechgacha yuraman, ishlarimni qilaman va albatta o'z qaynonamni ko'maklari bunda juda ham katta. Lekin kam uxlash ham bu inson organizmi uchun zararligini bilasiz-a? Nechta uxlash o'zi? 5 soat. Kechqurun. 5 soat uxlaysiz. Tushunarli. Har doim har xil. Agarda Shuhrat o'sha vaqt to'g'ri taqsimlangan bo'lsa va odam sog'lom turmush tarziga rioya qilayotgan bo'lsa, o'sha 4 soat, 5 soat uyqu ham sog'lom organizm uchun yetarli bo'ladi. Lekin kun tartibiga rioya qilmaslik, noto'g'ri ovqatlanish, noso'g'lom turmush tarziga rioya qilib, turmush tarzi noso'g'lom bo'ladigan bo'lsa, 12 soat uxlasa ham baribir o'sha tiniqmasdan turishi mumkin. Mana tarog'imiz tayyor bo'ldi. Tayyor bo'lib qoldi. Shunga mas lekin tekshirib ko'raman. Qarang, bir necha daqiqalar ichida shuncha narsani bajarib qo'ydilar. Mana kurtkani taqladilar, bu yerda mehmon kutishga, qo'ni-qo'shnini kutishga chiroyli servirovka deydimi? Servirovka. O'zi aslida Shuhrat, vaqtdan unumli foydalansak, bir kunda juda ham ko'p miqdordagi ishni bajarishimiz mumkin. Vaqtni to'g'ri saflamaslik, ish rejasining yo'qligi, kun tartibiga rioya qilmaslik, ijtimoiy tarmoqlarda kerak-kerak emas vaqtni o'tkazish natijasida hech narsaga urilmaslik oz olib qolsa. Endi bu ko'pik erkaklarniki deb, birasa ko'p surgan ekansiz-da, shunga ham qiynalyapsiz. Albatta. Shuni aytib o'tish kerak emas ekan. Yo'q, buni oson, lekin bu sal menga noqulaylik sharoitda. Aslida suvda juda ham tez yuviladi. Sharoit yaratib beramiz. Suv kamlik qilganligi uchun sal qiynaldi, to'g'rimi? Mana. Va adolatxon, yana bir narsani men yaxshi bilaman, bunga siz ham qo'shilsangiz kerak. Mana shu ishlar
ayol kişi uchun odatga aylanib bo'lgandan keyin bu hech qancha vaqtni ham talab qilmaydi. Hech qanaqa mehnat bo'lib ham tuyulmaydi. Shunaqa emas. Albatta. Agar bitta ishni 10 kun davomida qiladigan bo'lsangiz, bu sizga odatiy holga aylanib qoladi. Odatga aylangandan keyin Shuhrat shuni qilmasdan turib, ovqat tortilmaydi. Shunaqa bir odat bo'lib qoladi. Sochiqim qo'ymadim, priborlarim qilmadim, chashkamni shunaqa qilmadim deb ovqatni taqdim qilishga ham shoshilmaydi ayol kishi. Demak, har holda oqova suv bo'lgani yaxshi. Menimcha o'sha, ha. Suvni tegida deb turing-chi, qani sizga yordam berib yuboring, sal bo'lsa. Suvni tegidan osonroq va tezroq ketadi. Aha, sal bo'ldi. Juda ham yaxshi. Va Adolatxon, shaxsan o'zingizga, atrofingizdagilarga mana shu faoliyatingiz berayotgan foyda haqida ham to'xtalib o'tsangiz. Albatta, juda ham ko'p opa-singillarimiz menga rahmat deb yozishadi. Nafaqat uy sharoitlarida, balkim uy sharoitidagi parvarishlar yordam bergani sababli ham bu menga yana ham motivatsiya beradi. Yana ham shu narsalarni ko'rsatib, videolar yasab qo'yim keladi. Izlanishga turtki bo'ladi. Va undan tashqari Adolatxon, rahmat. Mana shu muxlislarimga o'rgataman deb o'zingiz ham yuz parvarishi, soch parvarishiga doimiy ravishda vaqt topa olasiz, shundaymi? Albatta, harakat qilaman. Hech bo'lmaganda haftada 2-3 marotaba yuzimga parvarishlash uchun vaqt ajrataman. Oyjon necha oyjon yuzlarga ham parvarish qilasizmi o'zingiz? Ularga qizam juda ham yoqadi. Salonga borishda hojati ham yo'q deb aytib qo'yadilar. Biladilar. Qaynotamga ham juda ham yoqadi. Narsa juda ham yaxshi. Demak, oilangiz ham siz qilayotgan ishdan manfaat ko'rishyapti. Bular bularni hammasi foydali ekanligini tushunib, ular ham qo'ldan kelgancha sizni qo'llab-quvvatlashadi. Albatta, har doim har bitta ishimda qaynonam, qaynotamgina meni qo'llab-quvvatlashadi. Birinchi o'rinda mana xo'jayinim, hamalaringiz. Va Adolatxon, sizda shunday imkoniyat bor, sizni qo'llab-quvvatlayotgan yaqinlaringizga, sizni kuzatuvchilaringizga bugun uchun kun tilaklaringiz yoki bir so'zlaringizni aytish imkoniyati bor. Marhamat. Har bitta meni kuzatayotgan qizlarga ro'za-yi Ramazon muborak bo'lsin. Tutayotgan ro'zalarimiz qabul bo'lsin. Meni kuzatayotgan hamma qizlarga baxt va omad doim go'zal bo'lib yurishlarini tilab qolaman. Yaqinlarimga sog'lik-salomatlik tilab qolaman. Albatta, biz har bitta qizga mana shunday bir xonadonga kelin bo'lib tushishlarini tilagan bo'lardik. Zero o'sha har bitta ayol kishi o'zi sevgan ish bilan shug'ullanadigan bo'lsa, o'zidan qoniqib yashaydigan bo'lsa, Shuhrat ularni ana shu xonadonga beradigan foydalari yana ham ko'p bo'ladi. Albatta, buning uchun tushungan turmush o'rtoqlar, qaynona qaynotalarga minnatdorlik bildiramiz. Adolatxon, ishlaringizga omad tilaymiz. Bugungi bergan tavsiyalaringizni har bitta uy bekasi o'z hayotlariga tatbiq qilib olsa faqat va faqat foydadan xoli bo'ladi. Rahmat. Sağ ol. Rahmat Adolatxon, agar qarshi bo'lmasangiz, sizni yana ko'rsatuvimizga taklif etsak-da, unda yangidan yangi life hacklar bilan muxlislarimizga qolaversa bizga yaxshi tavsiyalar beramiz. Yuz parvarishida qo'llaydigan usullar mumkin. Albatta, shunda erkaklarimizni biroz pullar tejaladi. Biz uyda o'tirib yuzimizga parvarish qiladigan bo'lsak, har narsada o'sha foydalanib qolish kerak. Ham o'zingizga, ham atrofdagilarga foyda tegadigan ish bo'lsa, albatta bu nur ustiga nur bo'ladi. Rahmat, salomat bo'ling. Foydali tavsiyalar uchun. Shuhrat, biz esa dushanba deb erkalanib ketmaylikda. Keling, endi dasturimizga nuqta yasaylik. To'g'ri. Aziz muxlislar, bizga ajratilgan vaqt ham mana o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Bir soat davomida sizni hayotingizga foyda bo'ladigan tavsiyalarni bera olgan bo'lsak, biz o'z oldimizga qo'ygan maqsadga erishdik, to'g'rimi? Albatta, va bizni muxlislarimiz shunga odat qilishgan deb umid qilaman. Shaxsan o'zim kun oxirida, hafta oxirida, oy oxirida sarhisob qilishni unutmang va bugun yana bir yangi haftaning start berildi yangi haftaga. Haftaning oxirida esa bir hafta davomida qanday yaxshiliklarga ulgurdik, qanday foydali ishlarni amalga oshirdik va qaysi rejalagan ishlarimizni muvaffaqiyat bilan oxiriga yetkizdik degan savollarni qo'yish esingizdan chiqmasin. Bugun esa ana shu savollar bizni quvontirishi uchun harakat qilishimizning fursati aynan bugun azizlar. Bu siz sevgan Oydin hayot live dasturida ro'za-yi Ramazon oylarida yaqinlaringizni holidan xabar olishni unutmang. Ro'zadorlarga chiroyli sabr tilaymiz. Bu siz bilgan, siz sevgan Oydin hayot live dasturi. Yana ko'rishguncha omon bo'ling. Sağ olun.